Bir qarindishimiz Yevropada Uyg'urlar uchun bir masjid muhimdi, Uyg'urning masjidi. Bizning pulimiz yo'q. Hamda mushundaq amal bo'lmaganlikdan bankidan o'simli qarz olib shu masjidni sotib olsak bo'lamdi debdi. Bo'lmaydi qarindoshlar. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Baqara surasining 277-278 oyatida shunday deydi: "Ya ayyuhallazina amanu taqulloh va zaru ma baqiyar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'zanu biharbin min Allohi va rasulih." Ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar. Haqiqiy mu'min bo'lsanglar, qilib qolgan jazoni tark etinglar dedi. Boshmush oyat tushgandan keyin boshqalarda ashta jazoni bo'lsa ammanglar dedi. Agar unda qilmasanglar, ya'ni bu jazoni elib jazonlar muomala qilsanglar, Alloh va Allohning rasuli jang e'lon qilinglar dedi. Bu bak ig'ir qarindoshlarimiz. Endi faqat amal bo'lmasa, hech qanday amal qilmasanglar, zakatni ishlatsanglar bo'ldi. Tek bu zakatni bu bazı o'limalar buldu degan, ko'pincha o'limalar bo'lmaydi degan. Mush zakat bo'lmaganda jazoni asli bo'lmaydi qarindoshlarimiz. Shuning uchun e'lon qilinglar, biz bu hamkorlashaylik, amal va Uyg'urlarning halol pul bilan salaylik. Alloh sizni muvaffaq qilsin.